yuqorini sevuvchi aka-uka, opa-singillarimiz uchun Angren shahar 5-4 dahasidan shundoqqina 43-domning 4-qavatiga obzorga kelganmiz. Ko'rib turibsiz, 2 xonali kvartiramiz. Katta eshigimizdan shundoq kirib keladigan bo'lsak, 2 xonali uyimiz va bundan tashqari yuvinishxona, hojatxonalar alohida qilingan. Bo'lmasa birinchi mehmonxonadan boshlaymiz obzorimizni. Shundoq keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz, mehmonxonamiz ta'mirlari o'rtacha holatda, juda ham yaxshi bo'lib turgan sharoitda va bu tomonimizda esa 4-qavat pastda mazzaq turib, ko'rib o'tiradigan sharoitda mana ko'rib turibsiz, yaxshigina holatda. Va mana bu joyimizda esa angrenliklar biladigan o'sha eski litsey, juda ham ko'pchilik o'qigan, tahsil olgan joylarimiz. Hozirgi kunda nima deydi, oynalari olib tashilgan, hech kim tahsil olmayapti menimcha. Dvorimiz ham xullas juda ham ajoyib holatda, mana tinch holatda. Bolalar bemalol o'ynab o'tiradigan sharoitda. Endi bundan o'tadigan bo'lsak, to'g'rimizda yotoqxonamiz joylashgan. Yotoqxonamizning o'ziga ham bitta e'tibor bersangiz bo'ladi. Anchagina keng, yaxshi holatda. Bundan tashqari mana bu joyimizda shkafimizning o'ziga mana shu joyi o'zidan bitta yopib turib, ancha katta garderob qilsangiz ham yoki bo'lmasa bu joyi o'ziga nima deydi, o'sha spalnini joylashtirib olsa ham bo'ladigan sharoitda ekan. Mana shu joyda o'ziga bu yoqqa xalaqit bermagan holatda. Mana ko'rib turibsiz, yaxshi holatda. Oynalarimiz bu tomonimizda balkonga chiqadigan mana eshiklarimiz bor. Balkonimiz bilan birgalikda oynasi. Endi bundan o'tgan holatimizda biz yuvinishxonamizni ko'rsatamiz. Mana yuvinishxonamizga ham bitta e'tibor bersangiz bo'ladi. Oynalarimiz qo'yilgan, kafillar terib qo'yilgan shundoqqina bo'lib, bundan keyingi eshigimiz, ya'ni oynamiz esa bunaqa, mana bu ko'rib turibsiz, yaxshigina hojatxonamiz. Hojatxonadan o'tganimizda oshxona qismimizga kelamiz. Oshxona qismimiz ham ta'mirlari yaxshi, dudboronlar qo'yilgan. Mana shunaqa bitta garnitura o'zingizga, didingizga moslab turib yasab turib olsangiz ham bo'ladigan sharoit. Undan o'tganimizda ko'rsangiz bo'ladi, balkon qismimiz. Balkonimiz ancha kattagina, 2/6 holatda. Aytganimdek mana nima deydi, o'sha bu tomonga yotoqxonaga o'tadigan eshigi oynalari bilan birgalikda. Bu tomonimiz ham xuddi shunaqa, mana pastlik tinch, orqa tomonimiz ham yaxshi holatda. Xo'p, bu joyimiz uchun uy egalari $27,200 narx so'rashyapti. Pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib turib, baraka qilib gaplashib olsalaringiz bo'ladigan joyi. Bu joyimizda o'sha aytganimdek yuqorini sevuvchi aka-uka, opa-singillar uchun juda ham mos, to'g'ri keladigan joyi. Ularga videoni bemalol jo'natib qo'ysangiz ham bo'ladi. Uyga olib turib, mazza qilib kelib turib yashayman desangiz ham bo'ladi, xohlasangiz kelib turib bitta ta'mirlab olsangiz ham bo'ladigan joyi.